Samarqandlik Amloni ko'zi qonga to'lganda. Anaysan, Amir. Assalomu alaykum, Amlo. Чё-то uylanmasam bo'lmadi, Amir, не то bo'lib ketyapman, o'zim kim qanat tutibman, ko'zimga kimlar ko'rinmay ketyapti. Tinchlikmi, nima bo'lyapti? All that I have is all that you give. O'zingmisan, Amir? Hay, be, nima bo'lyapti sizga? Ketdik, чё-то не то bo'lyapman, ketdik, ketaylik bilan. Ofitsiant, nima yeysan? Nima olib bersangiz, shuni yeyman. Amir, sanmisan? Oman, Amlo, man, ibi. Labay, eshitaman. Ana bu ofitsiant o'g'ilbacham, qizbacham? A, o'g'ilbachaki, nima bo'lyapti sizga? E, begunalaring ko'rsin, nima bo'lyapti mana. Чё-то uylanmasam bo'lmadi, по-моему. Hozir men uyga kirib chiqay. Tez chiqasizmi? Ko'p kutib qolmay, tezroq chiqing. E, mana qara, jonima tegding, yo o'g'ilbacha bu, yo qizbacha bu. Nar moda bo'lding, jonima tegding san toza. Voy bilan, nima bo'lyapti sizga, Amlo? O'zza keling. E, hozir uyga kirib yuvinib chiqaman, o'zim ham kelaman, jonima tegib ketdi o'zim ham. Mana ara. Labay, Amlo. Moshinadagi kimdi? Rachkam, Amir. Shu brachkim bugun muzakda qolsa bo'ldimi? Bombastic, tell me fantastic. Touch me on me back.